Endi bizda hozirgi vaqtda yo'l harakati xavfsizligi xodimlarini fuqarolarga yaqin qilish, ularni faoliyat ustidan jamoatchilik nazoratini o'rnatish hamda ommaviy axborot vositalari bilan doimiy muloqot bo'lish uchun ularda axborot xizmati tuzilgan yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasida va u yerda ular demak multimedia markazi ham yaratilgan. U yerga yosh ijodkorlar to'plangan. Demak, o'sha lavhalar tayyorlash, yangi sayt qilindi, barcha o'zini ular demak faoliyatini xalqqa yetkazib berish, jamoatchilikka, jurnalistlarga, blogerlarga yetkazib berish maqsadida shu ijodiy guruh to'plangan. Endi ular bir qator ishlar qilyapti, shular orasida bir demak tizimga balkin endi bu yerda to'g'risini aytish kerak, ularni qarashi bo'yicha shu tizimga demak salbiy ta'sir ko'rsatadigan qanaqadir ham bir hajviy ko'rinishlar, bir ko'rsatuvlarni tahlil qilib, eskilarini tahlil qilib, kamchiliklarni aniqlab, shuni qaytarilmasligini oldini olish maqsadida ular bir qator turkum lavhalar tayyorlash maqsad bo'lgan. Shundan ikkitasini olib, ular demak endi buni qo'yish uchun maxsus chaqirtirishgan, shu ijodkorlarni shunaqa qilsak bo'ladimi deb suhbat tarzida o'tkazilgan. Va ikkitasini qo'yganda biz kutgandan ham bu demak teskari effektni berdi. Endi hozirgi paytda bularni demak ishini tanqidiy ko'rib chiqishimiz kerak. Albatta jamoatchilikni tanqidi, u bizga bildirayotgan fikrlari, bular hammasini o'rganib boramiz, hammasini ko'rib, ularga baho berib, bundan keyingi o'zimiz ham faoliyatimizni demak shu tanqidlardan kelib chiqqan holda amalga oshirishni amalga oshiramiz. Masha karantin vaqtida shu narsa boshlandi. Endi bilasizmi qanaqa? Buni biz o'zimiz nazorat qila olmagan holatda. Mana bitta holat bo'ldi. Ha, bir joyga chiqqanda uzr so'rashni boshladi. Undan keyin boshqa holat, u ham uzr so'rashi va bu qanaqadir bir tushunarsiz challengeiga aylanib ketdi. Uzr so'rash hech qanaqa qonun tartibda yoki jazo sifatida yoki boshqa sifatida bu narsa ko'rsatilmagan, lekin shu narsa qaytarilib qo'yilib yotibdi. Bu endi bu narsaga biz to'g'risi qarshimiz. Endi hozir biz mana karantin qoidalari yumshatilgan. Hozir aynan shu o'zimizning xodimlar, demak, viloyatlardagi axborot xizmatlari shular bilan mana shu jarayonlarda bo'lgan, shu jarayonlarda yo'l qo'yilgan kamchiliklarni tahlil qilib, bu mana shu uzr so'rash aniq nima deydi, challenge'dan biz butunlay voz kechamiz. Qonuniy chora ko'riladi va aybdorlar jazosini oladi. Shunaqa narsa qoladi. Bu qo'shimcha ravishda uzr so'ratish, uni nafsoniyatga tegish, bir boshqalarning oldida izza qilish bu umuman bir noto'g'ri amaliyot hozirgi paytda. Bu holat o'zi umuman yumor, satira, bir hajviy hikoyalar, bu demak tanqid, bu har biri shu demak ichki ishlar organlarini oladigan bo'lsak, bu shu yumor orqali xalqqa yaqinlashtiradigan, xalq shuni kuladi, shuni ko'radi, shunga yaqinroq bo'ladi va bu qanaqadir bir tarbiyaviy effekti bor, to'g'ri aytdingiz. Endi bu hozirgi qo'yilgan demak rolikda bu o'zi uzr so'rash o'tdi bo'lmagan, o'tdi ular muloqot jarayoni bo'lgan, izoh bergan, muloqot bo'lgan, qanaqadir tahlil qilishmoqchi bo'lgan, lekin sizning fikringizda nima to'g'ri aytdingiz? Bu narsani ular ko'rsatib bera olmagan. Balkin bizning kamchiligimizdir, bu narsani biz nazorat qilmaganmiz. Balkin bu narsa ularni yoshligidir, balki bir qanaqadir yengillik yaratish jarayonida bir shoshma-shosharlikka yo'l qo'ygandir. Ular o'zi xohlagan materialni yetkazib bera olmagan. Buni natijasida shu ijodkorlarga nisbatan ular uzr so'radi, uzr so'radi, uzr so'radi, uzr so'radi, hamma joyda tarqab, ularni ham nafsoniyatiga tegadigan holat bo'ldi. Biz buni tan olamiz. Bunaqa biz bundan keyin bunday sayoz yoki bir maqsadda ochib bera olmaydigan videoroliklarni qo'yishdan demak nima desa bo'ladi, tiyinamiz. Albatta buni qo'ygandan keyin
bu qandaydir bir xato edi yoki boshqa deish bunday tizimga, bunday katta bir idoraga bu yarashmaydi. Buni biz tan olamiz. Shuning uchun bu har bir qo'yilayotgan video material bizni faoliyatimizni ko'rsatib beradigan yoki bizni faoliyatimizni tanqid qiladigan yoki boshqa joydan olib bir ko'rsatmoqchi bo'lgan har bir lavhalarimizni albatta jamoatchilikka taqdim etishdan oldin yaxshilab ko'rib, uni oqibatini o'ylab berishimiz shart, zarur. Yo, yo, bu ijodkorlarda hech qanday demak, ayb yo'q. Ular ijodkorlar, ular satiriklar. Biz ular bilan bundan keyin ko'proq ishlashga, ularga kerak bo'lsa material berishga, ularga sharoit yaratib berishga biz tayyormiz. Nafaqat bunda, QVZ'ga, boshqa ijodkorlarga ham biz demak, qanaqadir ham bir ular doim materialdan qiynaladi yoki bir ma'lumot olishdan yoki bir qanaqadir ham bir qiziq voqealarni berishda biz ularga yordam beramiz. Endi bu rolikni tayyorlagan xodimlar ular yangilik qilmoqchi. Ular bir qanaqadir ham bir tizimga bir turkum shu videolavha tayyorlash orqali o'z hissasini qo'shmoqchi, ijobiy imij shakllantirishda. Shuning uchun bularni ish tanqidi ko'rib chiqiladi va bundan keyin bunday xatoliklar yoki bunday kamchiliklarga yo'l qo'ymaslikka demak harakat qilinadi. Bilasizmi, bizni hozirgi paytda tizimda eng katta muammoimizdan biri bu biz hanuzgacha fuqarolar bilan ruschasi обратная связь deydi. Muloqotimiz sust. Biz shuni xohlardikki, mana jamoatchilik nazorati agarda kuchli bo'lsa, fuqarolar bizga, bizani xodimlar, bizani tizimdagi kamchiliklarni yoki qoidabuzarlik sodir etayotgan xodimlarni ko'rsa, ko'proq ma'lumot berishini xohlaymiz. Chunki bu orqali biz nafaqat ular bizni tizimga yordam beryapti. Bu ular umuman ko'chada ichki ishlar organlarini imijini oshirishga yordam beradi. Agarda shu xodim boshidan qonunbuzarlikka moyil bo'lsa yoki bir adashib kelgan xodim bo'lsa, u bizning oramizda ishlashga haqqi yo'q. Agarda fuqarolar bizga shuni aytadigan bo'lsa, biz vaqtida uni ko'rib, tizimdan uni ketkizishga, xatti-harakati qonuniy baho berishga harakat qilamiz. Lekin bu narsa sust. Shuning uchun biz nima hozir bo'lyapti? Biz o'zimizni kuchimiz bilan, o'zimizni safimizdagi xodimlarni tozalash bilan shug'ullanamiz. Bu bo'yicha bizda kuch bor, bu bizda vositalar bor, bizda tegishli xizmatlar bor. Mana hozir raqamlarga to'xtaladigan bo'lsak, mana yil boshidan 425 ta holatda bizni yo'l harakati xavfsizligi xodimlari qoidabuzarlik o'zlari xodim bo'lib turib qoidabuzarlikni sodir etgan. Shulardan 21 tasini biz ichki ishlar organlaridan bo'shatdik. 4 ta xodimga nisbatan demak jinoyat ishi qo'zg'atildi. Endi bu albatta bu salbiy holatlar, lekin shu bilan barobar ijobiy tomonlari ham bor. Mana misol uchun yil boshidan olsak 4545 ta xodimimizga rag'batlantirish e'lon qilganmiz. Endi yana bitta narsa, xodimlarni ko'chada shu pora olmasligi, shu korrupsiyaga yo'l qo'ymasligi uchun biz ularga shunday sharoit yaratdikki, agarda kimdir pora bermoqchi bo'lsa, agar shu porani bu o'z vaqtida shu fuqaro menga nisbatan shunday jinoyatchilikka yo'l qo'ymoqda deb ma'lumot bersa, biz shu olmoqchi bo'lgan puldan ikki barobar unga rag'batlantirish beramiz. Shuna holatli yil boshidan 42 ta holatda bo'lgan bizga.